Katta qorin churrasi, hatto murakkab holatlarda zamonaviy jarrohlik bilan davolash mumkin. Ko'pchilik bemorlar, ayniqsa yoshi katta va yondosh kasalliklari mavjud insonlar churra operatsiyasidan qo'rqib, uni kechiktirib yuradi. Bu esa churraning kattalashishi va xavfli asoratlarga olib kelishi mumkin. Toshkent davlat tibbiyot klinikalarida bemorlar to'liq zamonaviy diagnostikadan o'tkazilib, har bir holatga mos xirurgik davolash taktikasi tanlanadi. Bugungi klinik holatda katta hajmli va qayta rivojlangan qorin churrasi, bemorning yoshi katta, bir nechta yondosh kasalliklari mavjud. Shunga qaramasdan zamonaviy jarrohlik usullari yordamida operatsiya muvaffaqiyatli bajarildi. Bemor operatsiyadan keyin qoniqarli ahvolda bo'lib, ijobiy dinamika bilan tiklanmoqda. Churrani o'z holicha qoldirmang. Erta tashxis va o'z vaqtida davolash og'ir asoratlarning oldini olishga muhim ahamiyatga ega. Sog'liqqa oid ishonchli ma'lumotlar uchun kanalga obuna bo'ling.